Салам, әзіз тамашабилләр, BBC студиясындагы нәбәттәге сөхбәтебезгә хуш келіпсез. Бүгенге мөлакатыбыз Түркия ва Сурия худудларында йөз бергән дәһшәтле зилзиләнең әсәрләре хакыда. Бу дәһшәтләр хәле күп вакыт хатырамыздан кетмәсе кирәк. 50 миңдан артык инсан халак булды. Вайроналар астыда күнләп калып кеткәнләр, нече кеше куткарылган, нече инсанга ярдәм етеп бармаганы хакыда анык маалыматларны алыш эсе имкансыз булса кирәк. Миллионлап адам башпанасыз калды ва ханус кышның кахратан күнедә ачык осман астыда күн кечирешмәктә. Уларның юз туткан азап укубатларны хатта тасаввур кылыш кыен. Ammo bu hududlarga yordam yetkazishga bel bog'lagan insonlar uchun ham bu dahshat manzaralariga guvoh bo'lish oson bo'lmaganligi ayon. Aynan ularning kechinmalari haqida suhbatlashish uchun bugun biz suhbatga o'zbekistonlik ruhshunos shifokor, shuningdek adiba va yozuvchi va tabiiy ofat yuz bergan kunlarda O'zbekistonning Turkiyadagi elchixonasida zilzila jabrdiydalarga yordam yetkazish markazida faoliyat qilgan Muazzam Ibrohimni chorladik. Suhbatimizga rozi bo'lganingiz uchun sizga katta rahmat. Mana shu zilzila kunlari hatto biz bir necha ming kilometr uzoqlikdan bo'lib jurnalist sifatida xabarlar orqali mana shu manzaralarga guvoh bo'lishni juda o'zimiz uchun qiyin tuydik. Siz bevosita o'sha yerda jabrlanganlar bilan ishlab, ularga yordam yetkazishga hissa qo'shganlardan birisiz. Demak, dastlab elchixonadagi markazda yordam yetkazish markazida bir necha kun ishlagandan so'ng oxir-oqibat o'sha zilziladan jabr ko'rgan mintaqalarga yo'lga tushdingiz. O'sha yerga yetib borar ekansiz, mana shu dahshatli manzara qariga qaysidir ma'noda sho'ng'ib borar ekansiz. Inson sifatida, ayol sifatida qanday hislarni his qildingiz? Avvalambor, assalomu alaykum. Fursatdan foydalanib butun Turkiya xalqiga, butun turk dunyosiga shu musibat tufayli aziyat chekkan insonlarga ayniqsa o'z ta'ziyamni bildiraman. Ilohim, bunaqa tabiiy ofatlar, bunaqa fojialar qaytarilmasin. Sababi mana o'zingiz aytyapsiz, biz ekran qarshisida o'tirib qanchalik larzaga tushdik. Uni ko'z bilan ko'rish yana ham dahshatliroq edi. To'g'risi, avval boshida unchalik his qilmadim. Endi tubalanglar, shu yordam to'pladik, bir ikki kun shu elchixona qoshida yordam haligi nima deydi karvonlarni yubordik joylarga. Keyin chidamasdan o'zimiz ham ketganimizdan keyin shu yo'l bo'yi ketyapman-u, qaysi bir xarobaga qarashdi bilmaysizda, shu yer bilan bitta tep-tekis. Yo'llar qog'ozda yirtilgan, xuddi qog'ozni qanday oq qog'ozni qanday maydalab tashlaysiz. Burda-burda qilib yo'llar yirtilgan, tog' yorilgan. Endi uylarni tasavvur qilish ham qiyinda, hamma o'sha vayronalarda aksariyatining ustida odamlar kuymalanib o'zinikilarni chiqarishga harakat qilishardi. Hamma joyga ham yordam yetib bormagandi. Chunki fojia ko'lami juda katta, 11 ta ma'muriy hududda zilzila ro'y bergan. Ulgurmagan davlatdan haligi shuning uchun ham bir turklar o'zi to'g'ri aytdi, bu kichik mahshar, kichik qiyomat va asr falokati deb bejizga aytilmagan. Men rostini aytsam, shifokor bo'lganim uchun ancha didam qattiq o'liklarni ko'rganman oldindan ham, lekin bu holatda bunaqa ko'lamda bunaqa bir manzaralarni ko'rish nihoyatda shifokor uchun ham og'irdi. Eng didasi qattiq odam uchun ham og'irdi. Shuning uchun ilohim bu qaytarilmasin deyman. Lekin mana biz Facebook orqali sizni o'sha yerdagi yordam harakatlaringizni kuzatib turdik, xotiralaringizni o'qib turdik. Qaysi suratga ko'z tashlamaylik. Siz masalan bir irodasi kuchli odam sifatida namoyon bo'lib, hamisha yuzingizda tabassum. Bunga qanday qilib erishdingiz? Mana aytyapsiz, shu kabi dahshatlarga chidash qiyin edi, oson emas edi.
Endi bilasizmi, ko'zim ko'rgan o'sha dahshatli manzaralar mani qiyomatga qadar o'sha nigohimda qoladi. Hayotimni butkul o'zgartirib yubordi. Arzimas mayda-chuydalarga o'ylanmaydigan inson bo'lib qoldim. Lekin u yerda kulib turishim shart edi. Sababi o'sha bizi yordamga muhtoj insonlar bor edi. Bizi ko'zimizga mo'ltirab qolgan insonlar bor edi. Ayniqsa ota-onasini yo'qotgan bolalar. Bolasini yo'qotgan ota-onalar, agar ularni oldida bir yig'lab yoki bir o'zingizni ko'z yoshingizni ko'rsatib, ojizligingizni namoyon qilib tursangiz, ularni battar odam sindiradi-da. O'shaning uchun kuchli bo'lishga harakat qilib, iloji boricha o'sha tabassum ulashib va ularni ham ruhan ko'tarishga harakat qildik. Mana shu mintaqaga yordam yetkazgan vaqtingiz, o'sha yerdagi omon qolganlar bilan bevosita muloqotda bo'lgansiz, mana aytyapsiz, dahshatlarga guvoh bo'ldik deb. Shu xotirangizda mixlanib qolgan onlarni aytib berasizmi? Endi bilasizmi, xotiramga mixlangan onlar juda ko'p bo'ldi. O'sha nimamda ham yozdim, hattoki videolarni ham qo'ydim. O'sha uy bolamga uy mas tobut olgan, tobut sotib olgan ekanman deb shu o'kirib devonaga aylanayozgan ona qiyofasi. U bilasizmi, u shunday bir holatda ediki, 5 kun oldin uy olgan, 5 kundan keyin onasi o'sha bolasi o'sha uyda ichida qolgan. Bu shunaqa holat ediki, buni tasvirlash qiyinda. Xayolingizda bir pasda o'zingizni bolalaringiz o'tadi, o'zingizni uyingizni zilzila bardoshmi yo'qligi o'tadi va eng yomoniki, shu sekin sekin shunaqa voqealarni ko'rib turib, o'zingizni bolangiz mutlaqo esingizdan chiqadida, bitta bo'lsa ham odamga yordam beri, bitta bo'lsa ham nimani tegsin, shu yerda kimgadir bo'lsa ham shu qo'llab quvvatli, shu joniga oro ko'ray, chunki judayam man Turkiyani bunaqa sovuq ko'rmaganman hech qachon. Ayniqsa o'sha fevral oylarida zilzila bo'lgan hududlar anchayin issiq bo'lardi, lekin borganimizda shu darajada sovuq ediki, ham o'sha zilzila, birinchi ikkinchi zilzilalar ro'y berganda ham muzdek yomg'ir yoqqan. Odamlar bitta kiyimda, ich kiyimda qochib chiqishgan, kiyimlarini olishga ulgurishmagan, jonini saqlash uchun qanday bo'lsa o'shanday yugurib chiqishgan. Endi ustidan chelaklab hali jala quyganda, muzdek jala quygan shunaqa bir rayonlar bo'lgan, hali qor erimasdan turib u jalani, u yomg'irni tasavvur qilingda. Mana shu oba kentlik o'zbeklarimiz aytishdiki, opa bitta salafan nima boshimizga o'rtagani bir nima yelim nima topolmadik, shu bolalarimni bir narsa qilib amallab yotdimu, lekin o'zim shu yana yomg'irda tagida qoldim. Juda ko'p insonlar zilzilada o'lmagan insonlar keyin kasallik bo'ldi, keyin 3 kun 3 kunlab yordam yetib bormagan joylar bo'ldi. Shu diliz vayron bo'ladi. Mana siz hozir shu ko'rgan kechirganlaringizni, o'zingiz guvoh bo'lgan onlarni aytib beryapsiz. Biz ayollar bu kabi manzarani juda qalbimizga yaqin his qilamiz, to'g'rimi? Lekin siz ayol sifatida, mana hozir aytdingiz, shifokorligim menga yordam berdi, insonlarga yordam yetkazish vijdon chaqirig'i meni ushlab turdi deb. Lekin baribir oson bo'lmagan bo'lsa kerak. Masalan, men shaxsan o'zim uchun ba'zi narsalarni sizdan o'rganish uchun so'rayapmanki, masalan, ana shu kabi onlarda ayol kishi yoki umuman inson qanday qilib o'zini qo'lda ushlab turishi mumkin? Qanday qilib o'zini yo'qotmasligi mumkin? Qanday kuch berdi xudo bilmayman, chunki o'sha ikkita katta zilziladan keyin 7000 marta yer qimirladi. Deyarli hali qimirlab turgan yerda yurasiz har soniya, har daqiqada. O'sha aftershocklar deydi, ya'ni keyingi silkinishlar, endi past baland har xil silkinishlar. Lekin aytganimdagi bilmayman qayerdan madad oldim, bilmayman qayerdan kuch oldim. Manimcha jamoamiz ham kuchliligi uchun bir birimizga juda qattiq qo'llab quvvatladik. Ayniqsa bizni baraka topsin O'zbekistonni Turkiyadagi elchixonasi juda yaxshi qo'llab quvvatladi. Orada o'sha yerdagi 17 ta vatandoshimizni, ayollarni yurtimizga qaytardik. Har bittasi ketib
xursand bo'lib man oilamni davrasidaman, opa-singil shunaqa xursand bo'lardim, xuddi o'zim oilamga yetib borgandek. Bolangiz bilan bitta rasmga tushib tashlang deyardim. Bolasi bilan xursand o'tirganini ko'rib yana davom etardik-da. Keyin o'zi yozuvchi bo'lganim uchun yana bir nimam man ko'rgan voqealarimni undan ko'ra yozay dedim. Ko'z yosh bilan chiqarish oson, yig'lab yurakka qilib siz qilish mumkin, lekin yozsangiz u kimgadir ibrat bo'ladigan jihatlari ko'p bo'ldi. Kimgadir haligi nima deydi, bu dalda bo'ladigan voqealar ham yozildi. Ora orada hali yumor, kulgiliroq bir vaziyatlarda yozishga ham kuch topib turdim. Ayniqsa bitta shunaqa voqea bo'ldiki, bir vatandoshimizga yordam qilamiz deb qo'ng'iroq qilyapmiz. Uni orqasida bir turk momosi bir kampir turgan ekan, uni qo'lidan telefonda olib mana hali bir nimchamizdagi belgini ko'rib davlat odami deb şey o'yladi shekilli. San Ankara'dan qo'ng'iroq qilyapsanmi, zang ochyapsanmi? Ha, Ankara'dan desan, bo'lmasam Jumhur boshqonga aytki, man zilzilani kim qilganini bilaman, deyatuvdi. Kim qildi desam, mandan bir qavat pastda Fatima degan qo'shnim yashardi. O'sha Fatima dedi, bir kun oldin yer yutsin sani ilohim deb qarg'agandi. Mana Fatimani ham kelinini ham o'sha oilani yer yutib tashadi. O'shaning uchun ayt buni Erdo'g'onga, aytginki boshqa hech kim bir-birini qarg'amasin dedi-da. Shunaqa bir hali yetqizsin ilohim deb aytyapti-da. Keyin hop, aytaman desam, aytmasang ko'rasan, davlat odami mani aldabdi deb, man keyin yozib yuboraman dedi. Hop, aytaman dedim. Shuning uchun bir-birimizni qarg'amaslikni xohlardim, chunki haqiqatdan ham o'sha ayniqsa yana bitta voqeadan qattiq ta'sirlandim. Bir uyda bir chekka joyida devorda bolalar chizgan bir chiziqlar saqlanib qolgan ekan-da, rasmlar. Bitta ona shunaqa yig'layaptiki, shuna 2 kun oldin bolam chizganda rosa qo'liga urgandim, gul qog'ozda, devor qog'ozda yomon qilib tashlading deb urishgandim. Mana bolam yo'q, rasmlari turibdi, bolam yo'q. Yig'layaptiki, hech qachon bolang devorga chizsa urushmagin, hech qachon qarg'amagin, hech qachon yomonlik gapirmagin, yomon so'z gapirmaginki ertaga shu armon bo'lib qolmasin. Aytish bu an bunaqa voqealar judayam ko'p, judayam ko'p. Qaysi birini odam aytishni ham bilmaydi. Bu juda katta fojia. Hali beri man turk xalqi o'zini eploladimi deb o'zimga ko'p savol beraman, chunki o'lmay tirik qolgani ham o'lgan deydi-da. Bunday qara yig'lashyapti, mahallam yo'q, aqrabolar, bu qarindosh urug' yo'q, kim bilan muloqot qilaman, mahallam yo'q, mani dunyom yo'q, man endi tirik qolganim bilan nima foyda deb hali yer mushtlab yig'layapti-da ayollar ham, kop katta erkaklar ham. Shuning uchun bir-birimizni ehtiyot qilsak, ehtiyot Demak, qilish kerak. bu kabi dahshatli fojia ko'plarning o'z hayotlariga bir nazar tashlab qilgan ishlari, qo'ygan qadamlarini bir sarhisob qilib, o'zgacha yondashuvni ishlab chiqishga ham yordam bergani ma'lum bo'lyapti. Keling, mavzuni biroz ijobiyroq, xushbinroq tarafga o'zgartiraylik. Shu xotiralaringizni o'qiganimizda, mana hozir jamoamiz, O'zbekistondan kelgan jamoamiz juda yaxshi yordam berdik deb tilga oldingiz. Shu o'zbek jamoasi boshpanasiz qolganlarga katta katta qozonlarda osh pishirib ulashganlarini yozgansiz va bu kabi yordamda, masalan, aynan qozon topish muammo bo'lganligini tilga olgansiz. Mana shu Ha, haqda qanday to'g'ri. qilib bu kabi katta qozonlarni topdingiz, shu haqda aytib bersangiz. Harbiylarimiz o'zi birinchi boshlashdi osh damlab tarqatishni, chunki bilasiz, qorni och odam kamroq kasal bo'ladi, kasal bo'lmaydi. Keyin bizni guruhimiz ham o'sha Xatayda boshlashdi, chunki Xatayda juda katta aholi yashaydi. Birinchi oshni Xatayda berdik, keyin ikkinchi markazimiz Gaziantepda bo'ldi, uchinchi markazimiz Nur tog'ida bo'ldi. Bundan tashqari, bizni jamoamizdan tashqari Qahramon Marashda
Registon, İstanbul'dagi Registon mehmonxonasining oshpazlari, Malatsiyada esa Bahriddin Chustiy oshpazimiz, mashhur oshpazimiz jamoasi hamda Istanbul'dagi mehmon restorani o'sha yerda o'zini faoliyatini boshlab, kuniga 5 ta katta qozonda 15 ming insonga osh tarqatishdi. Man shunda bir narsaga amin bo'ldimki, hattoki turklarni o'zi ham tan berdiki, hamma joyda o'zbeklar osh tarqatdi, hamma joyda duo oldilaring. To'g'ri, butun dunyodan qutqaruvchilar keldi, butun dunyo qutqardi, lekin sizlar o'zlaring osh damlab qo'llaring bilan tarqatib duo oldilaring dedi. Bir narsani ta'kidlamoqchimanki, o'sha biz fojia hududlaridan olib chiqib vatanga yubormoqchi bo'layotgan o'zbek ayollarimiz ham uchoqda kutgungacha jim qarab turishmadi. Billa teppa teng osh pishirib, hattoki 50 kilolab osh damlagan ayol bordi, Samarqandli, rahmat aytaman u ayaga. O'zi oldin qariyalar uyida ishlagan ekan, o'sha ayol kelinglar man damlayman oshpaz bo'lmasa deb turib Samarqandcha oshlarni damlab yubordilar. Keyin Nurdog'ida Chodirkentda uchinchi nimamiz uchinchi osh markazimiz ochilgandan keyin Marg'ilondan bir oshpazimizni chaqirdik. Marg'ilon xalqi nomidan yordam olgan ukam Muhammad Shokirga ham katta rahmatlarda aytaman, chunki ayni vaqtida borishdi. Bundan tashqari, ayni biz o'sha Nurdog'iga borib, xorazmlik tadbirkor ukalarim, akalarim baliq pishirib tarqatishdi. Ayni o'shalar borgan kuni 6,5 bal, yana yer qattiq qimirlagan. Bechoralar qo'rqib chiqib, araba motorni ichida, mashinani ichida uxlashdi. Lekin baribir o'sha ehsonlarini qilishib, qo'limiz bilan tarqatamiz. O'sha sizlar yurgandaqa qishloqma qishloq yuramiz deyishdi. Qozon voqeasiga kelsak, to'g'ri, birinchi 30 kiloli qozonlarda qiynaldik. Ovakentni o'zidan boshqa yana 100 kiloli topamiz desak, Ovakentni o'zini xalqiga ham kerak edi. Keyin miyamga Bahriddin Chustiy kelib qoldida, shundan bitta qozon so'rab turaman desam, yo opa keling, man sizga ikkita qozon beraman dedi. Keyin o'sha Nurdog'idan Malatsiyaga qozon olgani borib, baraka topishsin. Turkiya insonparvarlik vaqfi bilan hamkorlikda ishlashayotgan ekan, ikkita katta qozon, o'chog'i, yana undan tashqari kapkirlar, cho'michlar, tovara deysizmi, bir to'p bo'z deysizmi, nima yana boshqa narsalarni qo'shib berib yuborishib, opa yordam bersalaringiz bo'ldi deyishdi. Hozir bizni osh o'sha issiq ovqatlarimiz Ovakent hududida davom etyapti. Ovakent hududida yana bolalar uchun nima kunduzgi bir oromgoh tashkil qildik. Shu ota-onasiz qolgan yoki bo'lmasam ota-onasi boru chodirlarda ham bolalarga yashash qiyinda. Siz aynan bolalar ruhshunosi shifokori bo'lganingiz uchun menimcha tabiiy ravishda qandaydir nazaringiz ularga ko'proq qaratilganda mana shu fojia vaqtida. Mana aytyapsiz, maxsus jamloq ular uchun tashkil qildik, ularga alohida maxsus yordam yetkazishga harakat qildik deb, mana shu kabi vaziyatda, mana shu kabi sharoitda bolalarni ruhini qanday qilib ko'tarish mumkin? Qanday qilib ularni ruhan quvvatlash mumkin? Shunda qarasangiz, agar dinimiz bir, tilimiz birga yaqin, lekin ularni dilini topish oson bo'lmadi. Ularni ko'ziga muhrlanib qolgan shu dahshatni, aks etgan dahshatni hech narsa bilan qiyoslab bo'lmaydi-da. Chunki butun bir oilasi o'lib, bitta yakka qolgan bolalar yoki bo'lmasam bolasi o'lgan ota-onalar, bu aytishgagina oson. Balki bir urush ko'rgan jabrdiyda mamlakatlar buni qandayligini bilar, lekin bir O'zbekistondan borib shu insonlarni orasiga tushib qolish oson bo'lmadi. Lekin harakat qildim, aytganimizdek artalmagan ko'z yoshlarimizni endi bilasizmi, urindik har qalay. O'yinchoq, bo'yoq kitoblar, daftar, qalam berib turib, mayli bir kun o'sha bolalar ham
katta bo'lar, xudo xohlasa. Man bilaman, Turkiya millati juda kuchli millat, o'zimizni Ova kentliklar ham juda kuchli millat, chunki gaplashsangiz boshidan bir ko'p musibat o'tgan millat sifatida ularni irodasini mustahkamligini ko'rasizda. Hammasi irodasi mustahkam xalq, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladigan umiddaman. Biz bilamizki, mana hozir bolalar haqida gap ketayotgani uchun xayolimga keldi. Sizning o'g'lingiz ham, 5 yashar o'g'lingiz ham, siz Turkiyada bo'lgan vaqti, shu yordam markazida ishlagan vaqtingiz siz bilan edi. Farzandingiz bu voqealarni qanday qabul qildi? Yoki sizning mana shu falokat mintaqasiga ketayotganingizga qanday munosabat bildirdi? Yoki siz u bilan qanday muloqot qildingiz, unga qanday tushuntirdingiz, qanday kechdi bu? Yo, Temurbek o'zi tug'ilmasdan turib men bilan qayerga borsam birga yuradi. Hattoki menga bir uchoq bilet, uchoq chiptalarini olib berishsa ham, bir taklif qilinadigan masalan tadbirlarga, bu turmush o'rtog'im, ya'ni otasi har doim uni yo'l chiptasini beradi-da, birga yurgin deb bolam o'rganib qolgan, to'g'risini aytsam, lekin tashlab qochib ketdim. Shu har kuni yig'ladi, ko'yni sezdi shekilli, yig'lab shu onajon qaytgin deb yig'ladi, lekin yo'q, aldab. Lekin Ayta o'zimga qiyin oldingizmi, mana bo'ldi, shu zilzila mintaqasiga ketyapman, aytdim, insonlarga yordam berish uchun ketyapman deb ayta oldingizmi? oxiri aytdim, oxiri aytdim, Lekin chunki dastlab emas, avval kelganda, boshdan. chunki birinchi marta bunaqa uzoq tashlab ketishim bo'ldida. Bunaqa tashlab ketmasdim bolani, hech qachon har doim birga yurardi men bilan. Birinchi marta tashlab ketganim uchun xafa bo'lganda aytdim, shunaqa bo'ldi-ku, shu oynai jahonda o'zing ko'rding-ku shu nima bo'lganini bolam, man odamlarga yordam bergani ketdim desam, quchoqlab o'pib manimcha kechirdi. Lekin bolani bilasizmi qanaqa, o'ziga yarasha dunyosi borda. Hattoki o'sha yerda nimani yig'ayotsak, narsa yig'ayotsak, uni boshidagi qalpoqchasi o'sha kiyimlar, yig'ilayotgan kiyimlarni ichiga qo'shilib ketibdida. Keyin man aytdimki, endi sovuqda Ankarada havo, man aytdimki, hozir chiqib birorta qalpoqcha birorta do'kondan olamiz desam, aytdiki, man xursand bo'lyaptida, man ham bitta qalpoqcha yubordim, o'sha nima jabrlangan bolalarga man ham bitta qalpoqcha yubordim-ku, sog'ib yubordim-ku deganiga xursand bo'lib ketdim. Demak, yaxshi tarbiya berayotgan ekanman deb. Mana siz aytdingiz, qayerga bormasam farzandimni o'zim bilan olib boraman, lekin bu gal masalan eng ko'p tashlab ketishimga to'g'ri keldi. Masalan, ayol sifatida biz bilamizki, hamisha biz qandaydir tanlov o'ngidamiz. Hatto ishga ketganda ham hamisha oilamiz fikrimizda bo'ladi. Qandaydir o'zimizni aybdor his qilamizki, mana farzandimni tashlab ishda qolib ketdim, qachon borarkanman, nima qilyapti ekan, qanday kuni kechyapti ekan deb. Mana shu kabi tanlov, ikkilanish sizga tanishmi? Bu tanlov nima desam sizga, Aybdorlik hissi. aybdorlik hissi, bilasizmi, agar o'zimni ayblaydigan bo'lsam bir dunyo aybni ichidaman, to'g'risi, chunki hamma bolam shunaqa katta bo'lgan, hamma bolam, man har doim o'zi kech kelaman, har doim, hattoki turmush o'rtog'im ham buni holatimni tushunib qolganlar, bu onang mayli yordam beryapti, kimgadir kerak, onang keyin shu ovqatni o'zimiz qilib turaveramiz. Qizlarim ham xudoga shukur aqlli, o'sha o'zlari uy ishlarini bajarib, ovqatlarni qilib kutib turishadi. Xo'jayinim ham aytadilar, turmush o'rtog'im, manga ham duo kelib turyapti, agar sani yo'lingni to'ssam mani ishim o'xshamaydi deydilar. Shuning uchun sani yo'lingni to'smay qo'yaveraman, qayerga borsang ham shu bilaman, shu kimgadir kerakligingni his qilib turaman, o'shaning uchun indamayman. Shunaqa deydi. Demak, yaqinlaringizning qo'llovi sizni bu kabi xayrli ishda nima deydi, sizga dalda berib turadigan eng asosiy narsalardan biri ekanda. O'g'lingiz bo'ladimi, turmush o'rtog'ingiz bo'ladimi, boshqa oila a'zolaringiz bo'ladimi?
Ota-onam shunaqa insonlar, chunki mana onam 40 yil hamshira bo'lib ishlagan bo'lsalar, 40 yil ertami kechmi, yarim kechasimi, boshqami uyimizni eshigini shu taqillatib, shu kim xasta bo'lsa, hattoki oyim ham hamshira edilar, ham qishloqda bir shifokori sezam bo'ladi-da, chunki qishloqda shifokori yo'q, kam. Onam shu 25 soatlik aytardik, 7 kun 25 soat ishlaysiz deyardik. Dadam ham shunaqa insonlar, faxrlanaman shunaqa insonlarni farzandi bo'lgani bilan. Mana siz mubolag'a emas, asr fojiasi bo'lgan hududga borib, qo'lingizdan kelgancha yordam berib, odamlarni ko'nglini ko'tarib qaytdingiz. Inson sifatida o'zingiz uchun mana shu vaziyatdan chiqargan eng katta xulosangiz qanday bo'ldi? Inson sifatida chiqargan xulosam, zilzilamas binolar o'ldiradi. Buni ikkinchi, uchinchi ko'rsatuvda ham aytyapman, chunki bitta ham bo'yog'i ko'chmagan binolarni ko'rdim-da, bitta derazasi to'kilmagan binolarni ko'rdim. Shunga amin bo'ldimki, bino baquvvat sog'lom qurilgan bo'lsa, uni manaman degan zilzila ham yiqitolmaydi. Har bir xilgi binolar tobut vazifasini o'tagan. Shuning uchun demoqchimanki, inson omili ham bitta katta bir sababchi, shuncha insonni vafot etganiga degan bo'lardim. Keyin yana bir xulosamki, har bitta daqiqani qadriga yetib yashashni o'rganish kerak, chunki bugun bor inson ertaga yo'q bo'lib qolishi mumkin. Aytyapman, o'sha gulqog'ozingizga rasm chizib, hamma joyingizni bir bulg'ab tashlagan bolani ham haligi nima deydi, o'zini shirin o'rinchasi borda bu dunyoda, uni so'kib, urushib, qarg'ab yo boshqa narsa deb ertaga afsus chekib o'tirgandan ko'ra, bor daqiqalarni qadriga yetib yashashni o'rganaylik, bir birimizni avaylaylik. Keyin bir narsaga amin bo'ldim, mana shu kunlari, fojia kunlari butun turk dunyosi birlashdi. Hamma o'sha qirg'iz, qozoq, tojik, hammani ko'rdim. Bundan tashqari butun dunyo birlashdi. Norvegiyaliklar, fransuzlar, shvedlar, ruslar, hattoki urush bo'layotgan o'sha Ukrainadan kelgan 40 nafar o'sha yerda qutqaruvchini ham ko'rdim-da. Yana bir narsadan qattiq tuyg'ulanganim, hamisha bir biriga qarama qarshi ziddiyatlar bor Yunoniston. Endi Turkiya bilan bilasiz, ichida ziddiyat bor. Yunoniston ayni o'sha zilzila ro'y bergandan keyin ertalabki ko'rsatuvlarni turkiy musiqa bilan, Turkiyadagi zilzila manzaralari bilan boshladi-da. Bu ham bir hurmat belgisi bo'ldi. Hamma yelkama yelka bir-biri bilan turib ishladi. Bu o'ris, bu o'zbek, bu qozoq, bu qirg'iz degan emas, bata hamma insonga aylandi. Oyog'ingizda mana tilla yotadi, dollar yotadi, boshqa narsa yotadi, yo'q, hech kim unga qaragani ham yo'q. Bitta bo'lsa ham jon qutqaray, bitta bo'lsa ham insonga yordam beray, bitta bo'lsa ham qo'ynini olay, o'zimni bir yordamim tegsin degan harakat bilan yurdi. Aytmoqchimanki, birlashish uchun, insoniyatda bir biri bilan yaxshi hamkorlikda yashashi uchun fojialarni keragi yo'q, tabiiy ofatlarni keragi yo'q. Shundoq ham birlashsak bo'ladi. Balki yerlar ham kamroq qimirlar. Sizga kattadan katta rahmat. Shu kabi ulkan bir vazifani bajarib qaytib, o'z taassurotlaringiz, xotiralaringiz, xulosalaringizni biz bilan o'rtoqlashganingiz uchun. Demak, aziz tomoshabinlar, bugun studiyamizda mehmon Turkiyadagi dahshatli zilziladan jabr ko'rganlarga yordam yetkazgan o'zbekistonlik ruhshunos, shifokor, adiba va yozuvchi Muazzam Ibrohim edi. BBC studiyasida kelgusi suhbatlarimizgacha sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Omon qoling.